yaxshi odam o'zini orqasini o'zi tozalab yursa. O'tgan safar 95 yoshli kampirchani maqtab video chiqarsam, buni qaranglar, axir orqasini o'zi tozalab yuradi desam, ayrimlariga shu videoyim tegib ketdi shekilli yozgan narsasini qaranglar. Bu ham bizni onaxonlarimizga o'xshab, bizni ayollarimizga o'xshab bola tug'ib katta qilib tipa ular qiyin davrda tug'ilganda, bu kampir shunaqa hayot gullab yashnaganda tug'ilganda. Hay bu kampir 95 yosh, salimda filtr qilmaydi, to'xtanglar, bu qaysi davrda tug'ilgan? Bu kerak bo'lsa urushlarni ancha-munchasini ko'rib qo'ygan, ochlik davrini ko'rgan deb. Hozir men shu kampirda mazlarga qiladigan ishlarini ko'rsataman. Birovni hayotiga burnini siqmaydi degandim. Bir xillariga tegib ketadi-da shu gapim. Qaniydi tegib shu narsa bir bunday sal o'zgarsa-da, hozir mazlarga ko'rsataman qiladigan ishlarini bu kampirda. Mana qaranglar. Qilgan ishidan bilinib turadi-da bu kampir qanchalik darajada yaxshi insonligi. Yomon inson shunaqa narsalar qo'lidan keladimi do'stlar? Nimasi odam yomon? Misol uchun o'zini orqasini o'zi tozalab yursa inson, hammaga yaxshilik ulashib yursa, mana misol uchun bu narsani qiziga ham o'rgatgan, erini ismi Yu harfidan boshlanadi, eriga atab to'qigan. Hozmaslarga yana boshqa ishlarini ham ko'rsataman, pastda ijod qiladigan joylarini. Naborat niyat qilmaydimi shu? Men misol hozirdan niyat qilaman. Qaniydi men ham 95 yoshga kirib o'zimni orqamda o'zim tozalab yursam deb. Niyatni to'g'ri qilish kerak har doim. Bir xillar niyatni noto'g'ri qiladi-da, menga xizmat qilsin, kelin olsam menga xizmat qilsin deb, ha yaxshi xizmat qiladi, lekin odam o'zini orqasini o'zi tozalab yursa, bu nimasi yomon? Invalid emas-ku. Ana shunday qilib keyin boshi kasaldan chiqmaydi-da, chunki niyat noto'g'ri-da. Tipa uyga xizmatkor kelsa-yu, yotsa, semirib, kasalliklar orttirib, bu narsa men vo'sha yoqtirmayman. Bu kampirchadan rostdan ham primer olish kerak. O'zimizda O'zbekistonda ham ko'p shunaqa kampirlar. Men demoqchi bo'lganim, hamma ham shunaqa degani emas. Keyin kampir desam bir xillar jahli chiqadi, voy, неуважение, hurmat qilmasdan gapirasiz deb. Yo'q, odam kitob qancha, mana misol O'tkir Hoshimovni Ufq romanini eshitsalaring, asarini har bitta gapning o'rtasida kampir chol deb aytadi. Oddiy ertaklarda ham kampir chol deb boshlaydi-ku. Bu degani неуважение emas, просто nima desam ekan? Kitob ko'p eshitganman, o'qiyman. Shularda o'rganib qolganman. Kampir chol deb gapirsam bu degani men ularni уважать qilmayman degani emas. Buni qaranglar, qanaqa chiroyli yostiqlar to'qigan bu kampircha. Kashta deydimi bizda? Mana shunaqa. Bunaqa o'yinchoqlar yasaydi nevaralariga. Bu videoni bir xillar даже kulyapti. Men qaynonamga qanday qilib jo'natsam ekan deb. Ko'proq like bosinglar. Hammani oldidan chiqsin shu video. Mana 95 yoshida ham hamma ham niyat qilsin. Shunaqa qizchalarda yurib, o'zini orqasini o'zi tozalab, shunaqa hammani xursand qilib, shunaqa narsalar to'qib, qanday yaxshi, nimaga yoqmaydi, hozmaslarga ijod qiladigan joylarini ham ko'rsataman. Shuning uchun mana shu adyalchani ustiga multik qahramonlarini, ertak qahramonlarini chizgan. Вообще chiroyli-da. Men qo'g'irchoqda ham kiyimlarini chizgan. Hozir ko'rsataman ishlaydigan joyini ham. Bu yerda esa ishlashadi. Qizi ham, o'zlari ham. Krasotani qaranglar, axir bulutlar как будто chizilgandek. Sal dunyoqarashni o'zgartirish kerak desam, yoqmaydi. Bu rus, Olampiston deb, rusmi, bu nemismi? Yaxshi insonda yaxshi xarakteri bo'lsa, конечно, o'rganish kerak. U gap rus, u o'zbek emas. O'zbek degani u shunday yaxshi degani emas. Millat ajratmaslik kerak. Yaxshi insonni o'shandan yaxshi narsalarni o'rganish kerak. Hozir qaranglar. Ularning uyida даже kuklachalar ham shunaqa qo'lda ignasi bilan tikib o'tiradi. Bu videoga ko'proq like bosib, jo'natamiz shunaqa orqasini yig'ishtirmaydiganlarga tegsa tegaversin.